Assalomu alaykum. Kunning eng muhim yangiliklari tafsiloti bilan studiyada Aziza Madrahimova. Shu yilning 15-aprel kuni Toshkent shahrida Markaziy Osiyo Kurfaz Arab davlatlari hamkorlik kengashi strategik muloqoti tashqi ishlar vazirlarining ikkinchi uchrashuvi bo'lib o'tadi. Bu haqda Kun.uz xabar qildi. Tadbirda Markaziy Osiyo mamlakatlari O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston, Turkmaniston kengashga a'zo davlatlar bo'lgan Birlashgan Arab Amirliklari, Bahrayn, Qatar, Kuvayt, Saudiya Arabistoni, Ummon davlatlaridan delegatsiyalar ishtirok etishi kutilmoqda. Yig'ilishda 2023-yil 19-iyul kuni Jitta shahrida bo'lib o'tgan Markaziy Osiyo va Ko'rfaz Arab davlatlari hamkorlik kengashi yetakchilarining birinchi sammitida erishilgan kelishuvlarni amalga oshirish, siyosat, xavfsizlik, savdo-iqtisodiy, investitsiya, transport, kommunikatsiya, madaniy, gumanitar va atrof muhitni himoya qilish yo'nalishlarida hamkorlikni rivojlantirish masalalari muhokama qilinadi. O'zbekistonning Jenevadagi Birlashgan Millatlar Tashkiloti bo'limi va boshqa xalqaro tashkilotlardagi doimiy vakili Eldiyor Toshmatov Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti bosh direktori bilan uchrashdi. Dunyo xabariga ko'ra, uchrashuvda tashkilot bilan ikki va ko'p tomonlama hamkorlik istiqbollarini hamda bo'lajak qo'shma tadbirlar jadvali muhokama qilindi. Orol bo'yi hududida sog'liqni saqlash tizimini rivojlantirishga qaratilgan loyiha faoliyatini kengaytirishga alohida e'tibor qaratildi. Xususan Qoraqalpog'iston Respublikasi aholisi o'rtasida tibbiy yordam ko'rsatishini tashkil etish, yuqumli bo'lmagan respirator va onkologik kasalliklarning oldini olish va barvaqt aniqlashni yanada takomillashtirish zarurligi ta'kidlandi. O'zbekiston aholisining o'rtacha yosh ko'rsatkichi ma'lum qilindi. Kun.uz xabariga ko'ra, O'zbekiston aholisining o'rtacha yoshi qancha ekanligi to'g'risida ma'lumot berilgan. 2023-yilda O'zbekiston Respublikasi aholisining o'rtacha yoshi 29 yoshni tashkil etgan. Statistika agentligi ma'lumotlariga ko'ra, jinsi bo'yicha erkaklar uchun 28.3 yosh, ayollar uchun 29.7 yosh o'rtacha ko'rsatkich sifatida qayd etilgan. Ma'lumot uchun 2023-yilda O'zbekistonda doimiy aholining o'rtacha umr ko'rish davomiyligi 74.7 yoshni tashkil etgan. Surxondaryo viloyatining Sariosiyo tumanida milodiy 9-16 asrlarga oid xum idishlar topildi. Bu haqda viloyat hokimligi matbuot xizmati xabar berdi. Sariosiyo tumani Sarijar mahallasida yashovchi fuqaro Erkin Tulakov o'z tomorqasida issiqxona qurish uchun yer kavlayotgan paytida taxminan yarim metr chuqurlikda katta xum gardishiga duch kelgan. Qazish ishlarini davom ettirib, ushbu gardish balandligi taxminan 1.50-1.60 metr bo'lgan, butun saqlangan bir dona ulkan xum ekanligiga guvoh bo'lgan va topilma yuzasidan mahalla fuqarolar yig'iniga, undan keyin esa viloyat madaniy meros boshqarmasiga xabar qilgan. Madaniy meros boshqarmasi hamda Termiz arxeologiya muzeyi mutaxassislari tomonidan ushbu xum atrofida olib borilgan arxeologik kuzatuv ishlari natijasida bu yerda yana 3 dona xum mavjudligi aniqlandi. Barcha xumlar zarar yetkazilmagan holda qazib olindi. Dastlabki o'rganish natijalariga ko'ra, xumlarning 2 donasi 9-13 asrlarga, yana 2-tasi esa 14-16 asrlarga oid ekanligi taxmin qilinmoqda. Yo'l patrul xizmati xodimini shantaj qilmoqchi bo'lgan haydovchi javobgarlikka tortildi. Xabarga ko'ra, Surxondaryo viloyati Denov tumanida yo'l patrul xizmati xodimi boshqaruvidagi multiradar o'rnatilgan Cobalt avtomashinasi ortidan harakatlanib, uni jarimaga tortish uchun videotasvirga olgan fuqaro javobgarlikka tortildi. Bu haqda viloyat ichki ishlar boshqarmasi ma'lum qildi. Qayd etilishicha, multiradar moslamasi o'rnatilgan Cobalt avtomashinasini boshqarib borayotgan yo'l patrul xizmati inspektorining tormozni bosishi uning ortidan borayotgan Damas haydovchisining shantaj qilishi uchun qo'l kelgan. Chunki u uzoq masofadan buyon xodimning qoida buzishini kutib, holatni mobil telefoni xotirasiga muhrlab kelayotgan bo'ladi. Vaholanki, oradagi masofani saqlamagan haydovchi aybdor bo'lsa-dan vaziyatni noto'g'ri talqin qilib, go'yoki ichki ishlar xodimini aybdor qilib ko'rsatib, mobil telefon xotirasiga yuklangan videoni ijtimoiy tarmoqda tarqatadi. Qolaversa, multiradar avtomashinasining oldini siqish yo'li bilan to'xtatib, janjal ko'taradi. Men o'z avtomobilimda multiradar o'rnatilgan mashinani qisib, haydovchi va o'zimning hayotimga xavf tug'dirdim va uni to'xtatib baqir-chaqir qildim.
Qolaversa videoga olib o'zimni oqlamoqchi bo'ldim. Qilgan aybimga iqrorman va pushaymonman degan Damas haydovchisi. Inson hayotiga xavf tug'diruvchi xatti-harakatlarni sodir etgan shaxsga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning tegishli moddalari bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgan deyiladi Qalampir.uz xabarida. AQSh Xitoy va Turkiyadan Eronni vaziyatni keskinlashtirmaslikka qo'ndirishni so'radi. AQSh davlat kotibi Antony Blinken Xitoy, Turkiya va Saudiya Arabistoni tashqi ishlar vazirlari bilan telefon orqali suhbatda ularni Eronni Yaqin Sharqdagi mojaroni avj oldirishdan tiyilish zarurligiga ishontirishga chaqirdi. Bu haqda jurnalistlarga Davlat departamenti matbuot xizmati rahbari ma'lum qildi. U Eronning Damashqdagi konsulligiga qilingan hujumga ehtimoliy javobi tufayli mintaqadagi vaziyat keskinlashishi hech kimning manfaatiga to'g'ri kelmasligini ta'kidladi va bu muammoni hal qilish uchun Washington diplomatik kanallar va yevropalik hamkorlar bilan o'zaro hamkorlik qilishini qo'shimcha qildi. Makka shahrida Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarov ko'magida mehmonxona qurilishi boshlandi. Bu haqda prezident administratsiyasi matbuot xizmati rahbari Dairbek O'rinbekov ma'lum qildi. Unga ko'ra, ziyorat va o'qish uchun borgan qirg'izistonliklar ushbu mehmonxonada bepul qolishi mumkin bo'ladi. Shuningdek, bu mustaqil Qirg'iziston tarixida birinchi marta sodir bo'layotgan ulkan voqea ekanligi ta'kidlanadi. Biroq boshqa tafsilotlar, jumladan mehmonxona kimning hisobidan qurilayotganligi hozircha ma'lum emas. Qirg'izistondan Saudiya Arabistoniga ziyoratchilar soni yil sayin ortib bormoqda. 2023 yilda Saudiya Arabistoni respublika uchun 6000 o'rinli kvota ajratgan bo'lsa, 2024 yilda bu raqam 6060 taga yetdi. Rossiya hududiga kirgan chet el fuqarolari mahalliy aloqa operatorlaridan sim-karta sotib olish uchun Davlat xizmatlari portalida biometrik ma'lumotlarni kiritgan holda ro'yxatdan o'tishi va aloqa do'konlariga shaxsan borishi shart bo'ladi. Bunday talablar kiritilgan qonun loyihasi Raqamli rivojlanish vazirligi tomonidan tayyorlandi, deyiladi xabarda. Hujjat Ichki ishlar vazirligi, Federal xavfsizlik xizmati, Tashqi ishlar vazirligi va yana bir qator vazirlik va idoralarga yuborilgan. Departamentlar bu haqda 15 aprelgacha kelishib olishi kerak. Hujjat matnida ta'kidlangandek, agar migrantlar biometrik ma'lumotlarni taqdim etishdan bosh tortsa, Rossiya hududida mobil aloqadan foydalanish imkoniyatidan mahrum bo'ladi. Bu talablar diplomatik xodimlar, shuningdek, xalqaro tashkilotlar vakillari va qochqinlarga nisbatan qo'llanilmaydi. Fransiya prezidenti Emmanuel Macron, agarda AQSh Kiyevni qo'llab-quvvatlashni to'xtatsa, Yevropa ittifoqi Ukrainaga 50 milliard yevrodan ortiq mablag' ajratishi mumkinligini inkor etmadi. Bu haqda u jurnalistlarga bergan intervyusida aytib o'tdi. Agar Amerikaning mablag'i bo'lmasa, Yevropa Ukrainani moliyalashtirishning yangi yechimlarini topishi kerak bo'ladi, dedi Fransiya rahbari. Uning qo'shimcha qilishicha, Yevropa ittifoqi Ukrainani qo'llab-quvvatlash uchun 50 milliard yevro ajratishga kelishib olgan. Agar AQSh Ukrainani qo'llab-quvvatlashda ishtirok etmasa, Yevropa ko'proq mablag' ajratishi kerak bo'ladi, dedi Macron. Shuningdek, Fransiya rahbari avvalroq Respublika harbiy sanoat majmuasi kompaniyalari rahbarlari bilan uchrashuvda harbiy iqtisodiyotga o'tishni tezlashtirishni talab qilgan edi. Qozog'istonda oiladagi zo'ravonlik jinoyat deb hisoblanadigan qonun qabul qilindi. Qozog'iston Senati ikki o'qishda bu bo'yicha tegishli qonunni ma'qulladi. Endilikda qonun tasdiqlash uchun prezident Qosim-Jomart To'qayevga yuboriladi. Qonun oiladagi zo'ravonlik va qasddan badanga yengil shikast yetkazish uchun jazoni kuchaytiradi. Ya'ni endi bunday xatti-harakatni sodir qilganlar jinoiy javobgarlikka tortiladi. Jumladan jarima, jamoat ishlari yoki 50 sutkagacha qamoq. Bungacha zo'ravonlar faqat ma'muriy javobgarlikka tortilgan. Endilikda jismoniy zo'ravonlik va voyaga yetmaganlarga nisbatan zo'ravonlik bilan bog'liq jinoyatlar uchun jinoiy protsessda tomonlarning yarashuviga imkon berilmaydi, deyiladi xabarda. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr-omon bo'ling.